Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Men Zemin Sahmedovaman, psixoterapevt, psixologman. Shuncha kitob yozganman. Qo'yinglar, Zemin sopayizman. Qisqasi, oddiygina Zemin sopayizman. Nima haqida gaplashamiz? Men bilan yig'ishtirib qo'yamiz-da, siz va sizni oilangiz haqida gaplashamiz. Bolalaringiz qo'ymayaptimi? Joningizga tegib ketdimi? Sal jahl qilsangiz, xafa bo'ldim deysizmi? Bolangizga haqiqatan xafa bo'lasizmi? Boladan xafa bo'lib bo'ladimi? Ya'ni farzandimizga men xafa bo'ldim, men sendan xafaman degan psixologiya haqida gaplashamiz. Ketdik. Farzandni xafa bo'lishga tarbiyalashda bitta yo'li bor. Har kuni xafa bo'ling. Men sendan xafa bo'ldim. Men sendan xafaman during. Keyin nima qiladi aytaymi? Bola ko'chaga chiqqanda o'rtog'iga aytadi. Men sendan xafaman dedi. Trenirovka qiladi. Keyin ustoziga aytadi. Ustoz, men sizdan xafaman deydi. Gaplashmay yuradi, qovog'ini uyib yuradi, uch kunlab arazlaydi. O'rgatyapsiz. Va xafa bo'ladigan insonlar tarbiyalanadi. Siz o'zingiz xafa bo'lmaysizmi? Xafa bo'lasiz. Demak, sizni ham xafa bo'lishga o'rgatishgan. Endi xafa bo'lmay bo'ladimi? Bo'lmaydi. Xafa bo'lish bu bizni himoya qiluvchi mexanizm. Ya'ni inson xafa bo'lishi orqali unga yoqmaydigan narsalardan voz kechadi. Ammo bu xafa bo'lishni to'g'ri ishlatmaslik, voz kechmaslik, sahibdorsan, sen menga qilmading, sen unaqa bo'lishing kerak emas, bola degan unaqa bo'lmaydi, er degan unaqa bo'lmaydi, qaynona degan unaqa bo'lmaydi. O'zing ham shunaqa bo'lishing kerak emas, o'zidan ham xafa bo'lish bor. Va uni orqasidan aybdorlik hissi ham paydo bo'ladi. U aybdor, men aybdorman, keyin u aybdor. Hayotingiz endi charxpalakni chekirib ketadi. Xafa bo'lish, ayb izlash, ayb topish, urushish. Bola bilan ona urushadi, ota bilan bola urushadi, maktabda bola boshqalar bilan urushib keladi, qog'ini uyib, gaplashmay yurib, ovqat yemayman, men sizdan xafaman. Ana bola o'smir yoshida sizni qiynashni boshlaydi. Endi avvalgi Zemin Sahmedovaga aylanamiz. Mana kitoblarni bu yerga tortib olamiz. Hali ham Zemin sopayizman, lekin boshqacha rakurs bilan muammoga qaraymiz. Mana shu tarbiyasiz tarbiya kitobimda ichida bolani xafa bo'lishi va xafa bo'lmaydigan, ya'ni atrofdagilar bilan chiqishadigan, hamma bilan o'z maqsadlarini aytib gaplashadigan, aqli butun bola tarbiyalash uchun nima qilish kerak degan kitobni mana shu yerda aytib, mana shu kitobda aytib o'tganman. Mana hozir o'qib beraman. Betartib bola tarbiyalashning tarbiyasizlik siri. Ya'ni bola betartib. Qanaqa sizga betartib? Tarbiyaladingiz betartib bolani. Vaqtida o'yinchoqlarni olib qo'yishni, birgalikda qilishni uddalamadingizda qachon o'yinchoqlaring ana shu yerda yotaveradi, men xafa bo'lib ketdim, qo'shni kelib ustimizdan kuladi, ammo natija yo'q, tartib yo'q. Yoki zaharli tarbiya, zararli tarbiya. Zaharli tarbiya ham bo'lamishmi? Bo'ladi zaharli tarbiya. Zaharingiz sochasiz. Ishdan charchab kelasiz, bolalaringizga zaharingiz sochasiz. Ular ham o'rganib qolishgan, zaharingizni qabul qilishadi, ular ham maktabga borib zahar sochishni o'rganishadi. Testlar ham bor. Testlar ota-ona bilan bola munosabatidagi qanaqa ular munosabat qilyapti degan testlar juda ham ajoyib. Endi mana shu kitobni o'qiganingizda tarbiyasiz tarbiya, ya'ni qanaqa tarbiyasizlik bilan tarbiyalangan bolalar ertaga tarbiyasiz o'g'ilga, qizga aylanadi. Qanaqa qilib o'smir endi sizni va o'zini qiynashni boshlaydi. Sizni qiynamaydi. U hayotda o'zi qiynaladi. Ash tarbiyasiz tarbiyadan qiynaladi. Xafa bo'lishdan, kechira olmaslikdan, o'zini xavfdan asra olmaslikdan, qog'ini uyib yurishdan, birov bilan gaplasha olmaslikdan, stressga tushib tez birovlarni ayblab urushib ketishdan, yomon ko'rishdan, yaxshi bo'la olmaslikdan. Bolangiz qiynamaydi. Oddiy yo'li bor. Mana shu kitob bitta. Sotib olib bitta o'qib chiqing. Oddiy Zemin sopayiz bo'lib, ularni bu yoqqa surib qo'yib,
aniq tavsiya beraman. Bolangizni tarbiyalash uchun ilm kerak. Sizni hurmat qilib qoluvchi Zevin Sopesman.